Avvalambor, hammaga assalomu alaykum. Xo'p, bugun ushbu posterni yasashni ko'rib chiqamiz. Ya'ni Divada posterni, Divada movie poster desa ham bo'ladi. Shuni yasashni ko'rib chiqamiz, inshaalloh. Xo'p, qani bismillah unda boshladik. Xo'p, birinchi qiladigan ishimiz orqa fonga solid color ochib olamiz. Xo'p, ushbu kodni ushbu kodni tersanglar, sizlarda ham xuddi shunaqa qizil rang chiqadi. Hop, mana ikkinchi artboardga solid color ochib olamiz. Hop. Betga turamiz. Hop, okey. Endi keyingi qiladigan ishimiz view bo'limidan new guide layoutga kirib, lineyka ochib olamiz. Hop. Tepaga 120, 120, ya 120 tepaga 150 pastga farqi yo'q. Bizga lineyka qancha bo'lishi 120 qo'yib yuboramiz. Ikkita chet tarafga 80-80 ochib qo'ysak normalni. Lekin bizga faqat shu tekst joylash uchun kerak bo'ladi lineyka. Hop, okey. Hop, endi keyingi qiladigan ishimiz. Sekin manba kassetani, ya'ni shuni chizamiz. Hop. Diskka chizib o'tamiz. Birinchi qiladigan ishimiz. Ellips chizib olamiz. Ellips chizamiz. Alt. Bundoq o'sha alt shiftni bosib chizib olamiz. Hop, alt bilan katta qilib olamiz, keyin. Hop. Hop, buni ikkita cheti, ya'ni mana ikkita qirrasi, ya'ni pointlari, nuqtalari artboard tagiga tegib turishi kerak. Va o'rtasi, o'rtadagi artboard o'rtasi bo'ladi, yarmi. Shuni yarmiga tegib turish kerak mana. Yarmi tegib turish kerak. Buni brightnessi, ya'ni anaqasi rangi. Xo'p, ushbu qora rang bo'ladi. Ya'ni shu kod tersanglar chiqadi. Xo'p, endi nima ish qilamiz? Endi yarmini bo'lib olish uchun Ctrl J qilamiz. Direct selection tool'ni tanlab, A'ni bossak, direct selection tool chiqadi. Belgilab, bu yo tarafini delete qilamiz, o'chirib yuboramiz, ya'ni. Xo'p. Pen tool'ni olib o'chirib yuboramiz. Xo'p, Alt Shift'ni bosib, xo'p, ikkita tarafini mundoq to'g'ri olamiz, ya'ni yarim qilib to'g'ri olduk. Hop, keyin qiladigan ishimiz xuddi haligi qilgan ishimizdan endi mana rangi kopya qilib olamiz. Shundan kopya qilib, okey. Xo'p. Endi keyin qiladigan ishimiz diskni o'rtasiga bitta ellips chizimiz kerak, chizishimiz kerak. Hop, shift bosib turib chizib olamiz. Endi tegi, ya'ni mana ikkita qirrasi artboard tagiga tegib turish kerak, ya'ni pointlari. Hop, buni hop, ushbu rangni tanlab olamiz. Ushbu kod tersanglar shu rang chiqadi. Tanlab sal katta qilamiz, alt bosib turib. Hop. Endi keyin qiladigan ishimiz stroklar orqali ushbu uchta chiziqqa chizib olamiz. Hop. Alt shift. Hop. Strok yoqib olamiz. Oxirgi bergan rangimizni tanlab olamiz. Keyin ushbu qirrasiga to'g'rilaymiz, ya'ni artboardga tegib turish kerak o'sha ikkita pointni. Hop. Olamiz. Ctrl J. Hop. Bizgincha katta qilamiz. Yana bitta Ctrl J qilib, xuddi shuni stroki 5 bo'ladi. Yana katta qilib olamiz. Hop, azgincha kichraytirib. Xo'p, shunaqa qolamiz. Keyin общий shu 3 ta stroklini tanlab olib, azgincha kichraytirib qo'yamiz. Xo'p, kichraytirib qo'ydik. Xo'p, endi keyingi qiladigan ishimiz bilan opacity sini pasaytirib chiqamiz. Xo'p, mana shu eng yaqini, eng krugga yaqini opacity si 80 bo'ladi. Keyingisi 60, keyingisi 40. Xo'p, shunaqa bo'ladi. Endi keyin qiladigan ishimiz mashinani olib qo'yish qoldi. Bu fayllarni mana sizlarga kommentda berib qo'yaman inshaalloh. Hop, berib qo'yib olamiz mashinani. Kichraytirib shiftni bosib turib aylantiramiz. 45 gradusga aylantirib ushbu joyga joylashtiramiz. Okey. Hop. Endi keyin qiladigan ishimiz
Buni qizil rangi, brightness'i ko'proq, ya'ni fonga qaraganda. Shuni brightness'ini match qilish uchun Ctrl U ni bosib, Hue Saturation'ni ochib, master bo'limidan reds'ga o'tib, lightness'ini minus 20 qilib qo'yamiz. Shunda color'i, buni rangi match bo'ladi. Hop. Endi keyingi qiladigan ishimiz, hozir biz bunga shunaqa soya berib olishimiz kerak. Qanaqa beramiz buni? Hop, Ctrl J qilib kopya qilib, buni orqasiga olib o'tamiz. Kopyani mashina orqasiga olib o'tib, Ctrl L bosib, hop, rangini qora qilib olamiz. Ctrl U bilan ham qilsa bo'ladi. Endi men har doim shu Ctrl L bilan qilaman. Hop, 255, ya'ni oq ranglarini 20 qilib olish kerak. Shunda qora rang chiqadi mana. Shunaqa rang chiqadi. Hop, keyin qiladigan ishimiz filter blur gallery path blur. Shu yerga kiramiz. Hop. Mana bitta chiqdi. Bu chiziqcha bizga delete boramiz. Hop, bu son bosib qolgan uchun biroz muammo qotdi. Hozir. Endi qiladigan ishimiz bu yerdan bosib turib, bu yoqqa yurg'izsa, soya avtomatik bu yoqqa yuradi. Hozir bunaqa bo'lib qolyapti. Ko'rayotgan bo'lsanglar, escape bossanglar, to'xtaydi bunaqa narsasi. Keyin ahamiyat berayotgan bo'lsanglar, soyalar mana sochilib ketdi. Shunisini yo'qotish uchun mana bu centered blur degan narsasini o'chirib qo'yamiz. Shunda ushbu yo'nalish bo'yicha soyasi yuradi. Ya'ni taper'ini 5 qilib qo'yaveramiz. Bu soyani yoyilishi 5 qilib qo'yaveramiz. Speed 45, normalniy 45 bo'lsa yaxshi. Hop. Okay. Okay, basıp çıkıp ketemiz bitti. Keyin bu soyaga azgincha Gaussian blur beramiz. Bu ya'ni chetlarini uncha blur qilmaydi de. Faqat yoyib yuboradi soyani bu. Filter blur, Gaussian blur 4 berib qo'yamiz. Hop. Endi keyingi qiladigan ishimiz bu kelovini gruppa qilamiz. Ctrl J qilib mashina yozib qo'yamiz. Mashina. Alt basıp turib katta qo'yamiz. Yana azgincha. Okay. Endi tekstni yozib olishimiz qoldi. Hop, buning uchun biz hop, bad driver deb yozib olamiz. ST simple square degan shriftda. Hop. Badni ushbu rangga olamiz. Oppoq rang. Hop, artboardni o'rtasiga joylashtirishimiz kerak. Buning uchun alignmentlardan foydalanamiz, linearlardan. Hop. Primerni men buni razmerini 223 qilsam yaxshi bo'lsa kerak. 220 chiqib ko'raman. Yaxshi turibdi. Linekiga to'g'rilayman. Hop, endi driver degan so'zni yozib olamiz. Driver. Hop. Azincha ko'rib olish uchun 72 qilib turaman. Keyin hop, shunga mutanosib qilib kattalashtiraman. Sekin. Hop, yaqinlashtirib olib kelamiz. Oraliqqa 35 qilsa yaxshi. Hozir bu holatda. Hop. Hop, ikkita qirrasi match qilishim kerak. Ikkita qirrasi, ya'ni liniyaga tipi matchga mutanosib turish kerak, ya'ni bitta liniyaga turish kerak. Ya'ni bu ushbu umumiy qonun emas. Ya'ni shunaqa turishi yaxshi, endi bu majburiy narsa emas. Hop. Endi orasini 35 qilib ochib qo'ysam. Hop. Bad driver. Endi 15 fevral deb yozib qo'yishimiz kerak. February deb. Hop. Buni kopya qilib, pastga olib tushaman. Hop, endi buni razmerini ham sal kichkinaroq qilib turib, 15-chi fevral. Ya'ni buni kirilchasi ham bor, ya'ni ruscha harflarda ham ishlatsanglar bo'ladi. Shu tomoni bilan ham bu zo'r shrift bu. Hop, ushbu rangni tanlab olamiz. Okay. Keyin orasini ochamiz. Sal 35 piksel qilib olib, orasini ochishni boshlaymiz. To'g'rilab. Hop. 900 qilsam qanaqa chiqar ekan. Hop.
lekin yaxshi turdi, ozgacha to'g'irlab qo'yaman qirralarini bir xil turish uchun. Xo'p, ushbu posterimiz tayyor. Qanaqadir savollar bo'lsa izohda bersanglar bo'ladi. Ya'ni bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Biron bir ish qilganimizda albatta manipulyatsiya bo'lishi shart emas. Ya'ni DVD bu minimalistik bo'lib ham biron bir xarakter, emotsiyani ko'rsatib bersa bo'ldi bu. Ya'ni bu minimalistik derski poster desa ham bo'ladi. Ya'ni movie poster desa ham bo'ladi buni. E'tiboringiz uchun rahmat. Poster yasab kommentga tashlasanglar bo'ladi. Agar xato kamchiliklar bo'lsa feedback beraman. Salomat bo'linglar. Alloh manfaatli qilsin.